Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan UzDrive admini Islomjon. Aziz do'stlar, Bestune Honji saloniga kelganman. Aynan ushbu avtomashinaning reklamasini ko'rganidim. Ya'niki, 80 benzin, gaz, xullas ushbu avtomashinamiz taqillamaydi, shaqillamaydi va podveskalarini sinagani kelganman va sizlarga shu kontentni ko'rsatish maqsadida promoy keldim. Ya'ni hech nima qo'shmaymiz hozir. Shu holatda hozir zapravkaga kiramiz, 80 ni qo'yamiz, shaqillagan bo'lsa ushbu avtomashinani bir sport ketyapti. Nima deysiz, Jo'xir shunga? Assalomu alaykum barchaga. Mana akamizni reklamamizni ko'rdilar. Gazga ham, benzin tanamaslik xususiyatiga ham, 80 ga ham va HDV chasini tekshirish ketdilar. Bu reklama emas deb keldilar. Mayli dedik, yomon joylarini ham bemalol aytaverasiz mijozlarimizga. 100% do'stlar, 100% aniq. Bilgan, sezgan narsani imkon qadar aytaman va Jo'xir aytayaptiki, trekkerdan katta deyapti ushbu avtomashinamiz va bagatli avtomashina hisoblanadi deyapti. Shu sababdan hozir trekkerga nisbatan va umumiy aytadigan bo'lsak, o'zimizni avtomashinalardan farqlarini bilishga harakat qilamiz va 80 da asosiysi 80 da va gazda qanday yuradi hozir. Garantiyadan chiqmaydim shunda. 80 da demo. Bu avtomobil Yaponiya texnologiyasi asosida aynan Toyota kompaniyasi bilan birga ishlab chiqariladigan modellar ryadi hisoblanadi. Toyota Corolla'ni bilasizmi? Aynan o'sha modellar ryadi dvigatel turibdi. 1.8 va 1.6 dvigatel turgan chiqqan u modellar. Hozir atmosferli 1.6 degan bunda turibdi. 1.6 ekonomichni. 80 kutingizda shahar sharoiti bu avtomobilimiz 7.5-8 edi. Javob. Seni bitta narsani ko'rsatamiz. Avtomobil hozir benzin o'chib qolay deyapti, qizilda turibdi. Hozir buni eng oddiy uzgazol zapravkasiga kirib, 80 benzinni ko'z oldingizga qo'yib ko'ramiz. Yana bir narsaki, hozir ushbu avtomashinamizni zapchas tomonlama ham har bitta servisdan topishingiz mumkin deyilyapti, do'stlar. Ya'niki, atmosferli motor, Dons motor bo'ladimi odatda? Demak, atmosferli benzin tanlaymiz degan tushuncha, buni Toyota dvigatel topdi. Yu ana. Ya'ni haqiqiy o'zbekona demoqchi. Hozir servis centerga ham kiramiz. Bu aynan bu mashinaning zapchaslarini ham akam bilan bir ko'rib chiqamiz. Qandaylikchida bo'ladimi, bo'lmaydimi, akamlar o'zi guvoh bo'ladi. Gap yo'q, ketdik. Gazelga keldik. Hozir 80 ni qo'yamiz. Fonni ko'rsatamiz hozir. Bo'layotgan jarayonda kadrchi uzmang 80 ni qo'yamiz hozir. Eng arzonidan o'sha shaqqilla taqilla bo'lgan bor-ku. Shunaqasidan qo'ying, sinaymiz hozir buni. Do'stlar, mana 80 ni oldi. Qanchalik? Hozir mana 80 mana hozir qo'yadi mana 80 ni qo'yishni boshladi. Mana 80 ni ketyapti. 80 ni hozir ketadi. Ko'zlarimdan guvoh bo'lyapti. Buni do'stlar imkon qadar sinashga harakat ushbu avtomashinamizni. Jo'xir yana yurib yormi, ishlangi uzilgan yo'q lekin. Xo'p, hozir mashina o'chiqmi? Endi o'chdi. 80 ni haydashni boshladi. Mana do'stlar. Mana 80 ni quyyapti. Mana. Bu hozir promoy 80 quyyapti. Bu 92, odamlarga ishon. Ha, 95. 92. Bu 92. Mana ko'rsating sizlarga. Mana do'stlar. Bo'ldi, 80 quyyapmiz. Hozir chirillaydimi, chirillamaydimi bilamiz. Shaqillab taqillamasligini. Hozir ichkariga o'taman, ichkaridan to'liq video qilamiz degan umiddaman. Kam o'tirdimi? Mana. Hozir sport rejimda shu avtomashinamiz ketdi. Hozir ikkita signallarni regrovka qilib olayotganman. Men bo'yim uzunda o'qay tortib olganman. Hozir bu avtomashinani umuman xullas zapchasdan muammo yo'q. Shunaqami? Zapchasdan muammo yo'q. Buni hozir video rolik davomida ham aytib o'tib ketamiz. Hozir podveskasini ham dedingiz, shu oralig'ida avtomobilni
Emellerden yürüşünü hem, tartışını hem, patates kesini tekşir. Aynı biz hani, şimdi kayyama yollarımızı, vay, hani ketti oldu. Kanesini hem dostlar. Adam uçasını hem. Doğrusu var o, hazır şu bu hafta maşinamızı doğru anaysam 100% ayamazsam milyonu. Doğru, valla, okey. Değil hocam. Test drive'daki maşinamız bu. Test kullanan maşinamız. Doğru. Misal abunatçılarımız kese yani test drive kısa buladın o suçu. Albatta, hıda faflasa. Doğru, nasıl? Bismillahirrahmanirrahim. Pedal oxiri gacha bosganman do'stlar. Buni tormozi ham zo'r ekan. Hozir sekinroq to'xtadim. Kadrga chayqalib ketmaslik uchun sekinroq to'xtadim, to'g'rini aytsam. Hozir reski tormoz ham berib ko'rmoqchi edim. Ya'ni bilsiz, ABS tizimi bir xilgilari chiyiladi-ku. Da, da, da. Shuni tekshirish maqsadida qatroq bosmoqchi edim. Buni Euro 6 segmentdagi model bo'lgani uchun xudo xolasi shunaqa bo'lmaydi. Bunda bunaqa ko'pchilik avtomat korobkada yetishadi, parkovkaga qo'yish kerak yoki neutralkada. Buni avtomatik korobkasini o'zingiz neutralkaga parkovkaga qo'yish shart emas. Bemalol tormozni ushlab turaverasiz. Behijolarga blok holatiga tushib qolmaydi shunda. Yo'q, blok holatiga tushmaydi buni. Chunki avtomobilga 3 yil yoki 100 ming kilometr aynan korobkasiga, dvigateliga va multisistemasiga beriladi. Agarda nimadir bo'lib qolsa korobkasiga yoki ventilyatsiya ishlamay qoldi, dvigatelda muammo bo'lib qoldi. Sizga tekinga xizmat qilib beriladi. Ya'ni hozir programmasi demoqchimanki, navigatsiya sistemasi ham bormi demoqchiman. Navigatsiya sistemasi yo'q, endi ishga tushadi. Telefoningizdan ulab qo'ysangiz bo'ladi, hamma narsani ko'rsatadi telefondagi. Tushunarli. Qani ketdik hozir. Past tomonda qildi qur. Ko'rdinglarmi? Hozir tormoz bosmasdan o'tdim nima daqildi qurdan. Latokdan o'tdik. Gap yo'q. Hozir orqaga o'tsak, bu tomondan o'taylikmi? Evet, oradan yürüyorum. Hazır dostlar, spor rejimde koruyabilirler. Gazdı, ahırı geçe takagenim yok. Alaka erken, yok yürüyoruz. Ama power diyorum, o var bir şey diyorum. Sparki çıkıyorlar, yürüyorum, koyuna gel. Yapıyor. Tabii yolları kursatsız. Anlayın mı? Yolları kursatsız. Yolları kursatsız. Hazır, o nereye var? O netta ko'rayotgan bo'lsangiz, Matiz ketyapti. Sakrab ketdi. Sakrab ketyapti. Sal sekinlashaman. Hozir maksimal 30 tezlik uchun. Hozir 50 da biz. Katta tezlikim, katta bundagi. Mana. 20 tezlik. 20 tezlikda o'tdik. Balsetskini ham ko'rsatib o'tish kerak, chunki juda ham katta bo'ldi. Nu shuni o'zida ham qanaqa plavni o'tyapti avtomobil. Yo'lni qarang. Buni hozir nima desam bo'ladi? Podveskalari chuloy bastda, to'g'rimi? Yo, bu yarim nezavisniy podveska, oldin Macpherson, buni grechashka bo'ladi, bular. Qanaqa 80 benzinda, aka, chirilayaptimi, ovoz bormi? 80 da to'g'ri, ovoz 12 bor edi. Qatorroq gaz bosamanda. O'shani poylab ketyapman. Ketyapti. Shu yo'lga o'tgandan keyin bir bosamiz. O'sha o'nlar yaqqa o'tgandan keyin bosamiz. Lekin nisbatan hozir bosganimda chirillamadi. Mana moyta ham chuqurdan ham o'tyapmiz. 16 tezlikda o'tib ketdik. Misol. Bizda 10 15 10 gacha tushamizmi odatda? Da, da. Mana hozir net yosh bola bor ekan, sekin o'tib olamiz. Undan keyingisida, undan politsiyadan o'tgandan keyin bir bosamiz. Так, руль yangilagan elektrousilitel? Da, ruli elektrousilitel. Ahamiyat bersangiz, multirul, xuddi Mercedes S-klassnikidek mana bu. 221 ga bilan ahamiyat bering. O'xshaydi G-klasslarnikidek. I sidinamizni farqini bildimki, hozir sidinamizni bemalol legrovka qilish imkoniyati bor ekan. Da, elektron upravleniya bilan jihozlangan. I qo'lingiz tegadigan ahamiyat bering. Va buni video rolik davomida aytib o'tgan polniy obzorda hozir bitta bosib ko'ring. Qani? 80 da. 80 da. Allah ziyama işkı baskılı yaptı yuvlu. Gap yok. Tormozunu sineyemiz, tormozunu. Bana. Oba. Kurdunayım mı? Bildirme yaptı yuvlu. Kaptiyle kop kesti öğretti. Seki iyi otu yaptı. Hakikaten bu en hazır kodda tanımamız ha? Ya silişkin. Bitti çöp korda değil mi efendim? Oddiy politsiyaga qaraganda bu ancha katta. Kadr tuzmagan holatda. Captiva'ni o'tishini qaranglar, Captiva'ni. Captiva'ni ham ko'ramiz. Qana sekin o'tayotganini ham ko'rsatamiz.
Qanchalik sekin o'tyapti? Hozir endi biz ham o'tib ko'ramiz. Mana qanaqa kattaligi. Hozir premierda 6 yo 5 a. Va bancha katta. Bu qo'lda qurilgan-da, qarang qanaqa. Tushunadi. Ha, o'tinglar. Ovozini qaranglar, ovoz chiqyapti. Tez o'tib ko'ring bitta. Taassurotlar qanaqa? Orqa yurganda ashib muzlatib qo'ydi, mana. Orqada vaqshi, orqa yurib turib yurganimda ham hattoki bilintirmadi. Hozir sekin o'tdi. Hozir bu avtomashinani hozir ichkaridan ham bitta ko'rsatdik, 17 ta ko'rgan bo'lsalaring, xullas keni to'liq obzorni ko'raveramiz. Endi do'stlar, yana bitta narsaki, hozir zapchasini har bitta servisda bor deyapti Javohir. Shuni ko'ramiz. Mana oxirida inshaalloh sizlarga yana ham taqsirotimni aytishga harakat qilaman. Qani ketdik. Ana. Endi mana tabloda ko'rsatib turadi. Hozir standartni komfort rejimda. Ya'ni D ga qo'ydik. Oldin mu mana, metni ko'ringlar, hozir mana C ga qo'ydim, ya'ni sport rejim. Mana D bo'ldi, ketdik. Mana standart nimada bosib ko'ramiz. Kamarlar taq deyapti. Hozir men o'shanda ham gazni to'g'riroq oxirigacha bosmadim, do'stlar. Sababi yo'llar ham yomon, mahallaning ichida bo'lganimizga. Chunki Qoztoshkent ko'chaga, Kota trassasiga chiqqanimizda yo'l tekis edi, buni podveskasini siz bila olmasdingiz. Bila olmasdik, to'g'ri. Danni yo'lda bila olmasdik, lekin imkon qadar o'sha cho'lli zonalarga ham xudo xolasa birar kun berasiz. Cho'l zonalarda mini ko'rishga harakat qilaman. Ahamiyat bering, mana bu joylar yumshoqdi. Bu yerlar kojami? Ha, kojami. Yumshoq mana. Umuman qattiq plastik emas. Mana bu eshik obshivkalari ham polni yumshoq. I koja. Tasavvur qiling. Buni hozir o'zimiz dizimizga ko'ra bu yerlarini ham zakaz bersak bo'ladimi? Ya'ni kojalar. Tuning centerlar qilib berishadi, u muammosiz. Servisdan chiqib ketmaydi uni? Yo'q, yo'q, chiqmaydi. Ha, значит, imkoniyati bor ekan. Albatta. O'ta. Bo'ldi. Qani? Juda qiyin. Hozir yursam bo'laveradi endi mashinani o'tkazib yuborib, yuramiz. Baraning spark qiling, chaqal o'tdi. Chaqalyapti. Endi biz qani? Hoppa. Qanaqa yumshoq o'tdi. Hali endi orqaga yurdim-ku. Orqaga yurganimda vashi mazza qilib yubordim. Men una darajada deb o'ylamagan edim. Orqamni irg'itib yuboradi deb o'yladim. Ha, ha. Orqasi ham otmaydi uncha. Hozir servisimiz qayerda? Servisimiz mana servis sentrimizda bu. Aha. Bu avtoservisimiz aynan mana shu joyda, polni zapchas servis ehtiyot qismidan hamma-hammasi aynan mana shu joyda mavjud. Hattoki kuzovning detallarigacha nima deydi? Yog' filtr, yog' almashtirish, hamma-hammasi hozir bizning viloyatlarda ham joylarimiz shu yerda. Namangan, Andijonda eshitgan bo'lsangiz, ko'rgan bo'lsangiz, ochildi u joylarda ham polni servis sentrimiz.